O'rtoqlar, mana tozalaridan ko'ramiz. Bunaqasi hali bo'lmagan. Mana ko'rishlaringiz mumkin Chiroqchi mashina bozorida. O'rtoqlar, toza Nexia'larda davom etamiz. Mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Tozalaridan o'rtoqlar. 105 ming bo'ldi. Saqlangan mashina ekan o'rtoqlar bu ham. Saqlangan, ha? Qancha aytilyapti bu endi? Toza ekan kirasiz. Deposit kami bor. 50 million savdosi bor. Yuqori so'rovda 45 tepasida kelishib qoladi. 45 ga qo'ysangizlar mana toza Nexia 1 minishlaringiz mumkin o'rtoqlar. Toza Nexia 1. Aka qancha so'ralyapti bu? 40 so'm deyamiz. 40 million savdosi bor. Bermagan narxingiz bo'ldimi? 36 millionga bermadi. 36 millionga naqdga bermadingiz. Mashina lyubbi, lastini xohlagan mashinadan gonka qiluvchi bemalol. Hatto 100% jo'q. Lastini mana poyga qo'yishlaringiz mumkin. Hamma yoqqa javob. 100% jo'q. Toshkent nomerida turibdi, davrasizmi? Generalni. Oxlay apayda shunday generalni shunday. Turib turibdi. Ha, 26 turib turibdi. 27 naqd qilsa berib yuborasizmi? O'g'ri deyman. 27 kamlik qiladi, ha? 27 tepasida so'raversin bu. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana Chiroqchi mashina bozoridan qo'ldan kelgancha videolar qilib, sizdan xizmat qilamiz degan umiddaman. Mana Chiroqchi mashina bozoridan qo'ldan kelgancha videolar qildik. Mana narxlarimizni kuzatib borishlaringiz mumkin. Video boshidan bittadan like bosib qo'yib, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. O'rtoqlar, mana tozalaridan ko'ramiz, bunaqasi hali bo'lmagan. Mana ko'rishlaringiz mumkin Chiroqchi mashina bozoridan tozalaridan Nexia 1 ko'ramiz. Saqlangan mashina, 2005-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Sonustrambilarda kulish tegmagan, motor hech qaysi ochilmagan. Hech qayoqqa kulish tegmagan xullas. Mana salondan chiqqan holatni ko'rsatish mumkin. Konditsioner bor. Xo'p. Akkumulyator yangi turibdi, yashilchasi yonib turibdi, gidrolika bor. Benzinda yuradi mashina. Gaz ko'rmagan mashina. Gaz qo'yilmagan mashinaga. Faralari yaxshi turibdi, tumanga bor. Balonni ko'rsatish mumkin, ancha xizmatingiz qiladi, yomon emas. Mexki balon. Chiroyli qilib kalpaklari taqib qo'yilgan. Oho, eshiklarni ham ochilishi ham qiyin anaoga yangilik uchun. Xo'p. Mana taglarini ko'rsatishingiz mumkin. Bunaqasi mana bitta ikkita bo'ladi bozorda. Xo'p, kluch bor, damkrat bor, zapaska balon bor. Oladigan odam bu mashinani ancha mazza qilib minadi. Chunki mashina juda ham sveji turibdi, saqlangan mashina. Hali kimlandir uyida, kimlandir ana ustida yotibdi bu mashina. Birizi 17 ming bo'pti ekan probek, halol probek bo'lsa agar. Tarpeda yaxshi turibdi, yomon emas. Audio sistemalar joyida, salafanlari bilan turibdi. Mashina. Ko'rsatasizmi? Tibbiyot aka buni. Radnoymi? Chunki qilinmagan. Aka, bu kraska toza. Muammo bo'lishi mumkin emas. Qayerda mashinasi bu? Chiroqchiniki. Chiroqchi mashinasi. Mana. Chiroqchida saqlangan mashina. 7000 dollar savdosi bor. Bermagan narxingiz bo'ldimikan? Qancha so'ralyapti? 6 tepasi so'rayapti. 6 tepasi so'rayapti. 6100 ham qildi bo'lmasam. 6100 ham qildi. 6200 dollarlik chiqib qolsa kerak. Bugun kelishamiz o'zimizga. Mana kelishilaveradi. Hamma tomosha qilyapti mashinani. 117 ming. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz aka. 90 lik 440 0246. 0246. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishlaringiz mumkin. Mana Nexia tozalaridan o'rtoqlar. Sizlar uchun maxsus. 2007 arzonlaridan tomosha qilamiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Chiroqchi mashina bozoridan mana Nexia Sonustrambilarda 2007-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Sonustrambilar akkumulyatorimiz 8 kizgacha chiqadi. Bo'ladi, o'rtacha turibdi, yomon emas. Metan ustanovka qilingan, gidrolika bor mashinaga. Faramiz idealdan original fara. Tumanka bor. Xo'p, balonimiz 13 lik balon. 13 lik balon, yangi balon. 13 lik yangi balon qilingan mashinaga. Tagini ko'rishlaringiz mumkin. Zapaska balon bor, kluch bor.
Demokrati ham bor ekan uni. 80 talik metan ustanovka qilingan mashinaga. Xo'p. Salafalar to'qib qo'yilgan. Sidinalarga. Xo'p, ko'raylikchi 105 000 bo'ldi. Saqlangan mashina ekan o'rtoqlar bu ham. Torpedalar yaxshi turibdi, yomon emas. Salafanlar to'qib qo'ygan sidinalarga siklopadiya mulklarimiz joyida turibdi. Shunga qilinmagan. Qancha so'ralyapti degan bu? 7200 savdosi bor, ha? Kraskachi? Bir tomchi. Bir tomchi yo'q. Bir kurun yurdi mashina. 100 000. Bir kurun yurdi. Bir qo'l minilgan mashina. 7200. 7200. Bozor necha pul qilyapti buni? 6700 ga berilgan. Hali ochilmagan, motorga kulch tegmagan. Yo, motorga prikladka qo'yilgan. Prikladka qo'yilgan. Amortizatorga kulch tegmagan-da. Prikladka qo'yilgan, ustiga qo'yiladi-da. Amortizatorlarga kulch tegmagan. Ko'rsatish mumkin. Ko'rinadimi? Ha, ochib ko'rsatadi. Bo'ldi, indamang, mayli, shart emas. Mana. Mana. Salonlarga ko'rsating, yopishdilarni. Bo'ldi, ko'rsatdim. Bozorga necha pulga bermayapsiz buni? 6700 ga bermadim. Naqdga 6700 ga bermadingiz. 6700 ga qo'ysa bugun chiqadi. Chiqarib beraman. Mana 6700 ga qo'ysa bugun chiqadi. Yangi mashina olishlaringiz mumkin. 4 ta kalpak taqish kerak ekan bo'ldi rasxod. Kalpak ham qo'yib beraman. Kalpagini ham qo'yib beraman. Kalpagini ham. Mana kalpagini ham qo'yib beradi. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 90lik. 90lik. 427 6066. 427 6066. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishlaringiz mumkin. Qayerda mashinasi bu? Kamonarga shu yerda bo'ladi, chiroqchi kamonar. Chiroqchi kamonar mashinasi. Mana aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin. Chiroqchi mashinasi. Saqlangan mashina ekan, bir kurug yurgan mashina. Aloqaga chiqamiz, bo'lmasa o'rtoqlar, kanaldan uzoqlashmaymiz, keyingi mashinaga o'tamiz. O'rtoqlar, toza Nexia'larda davom etamiz. Mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Tozalaridan o'rtoqlar. Juda ham ko'p chiqibdi ekan bozorga. 2008-yilda ishlab chiqarilgan, sonostrombolarda akkumulyator o'rtacha turibdi, gidrolika bor, metan ustanovka qilingan mashinaga. Xo'p, faralarimiz yaxshi turibdi, yomon emas. Tumanka o'rtacha turibdi. Tumanka bor. Balon g'alati ancha xizmatingizni qiladi. Balon charmxo balon. Bir donasi 600 ming turadi. Charmxo balon. Bozorda eng qimmat balonlaridan ekan. Mana taglari. Ko'rsangiz mumkin. Zapaska balon bor, xo'p. Damkrat, kluch, hamma narsa tayyor. Gazni qo'yish kerak ekan, minish kerak ekan, bo'ldi? Gazni qo'yib minish kerak ekan. Mana tonirovka qilingan oynalar. Xo'p, 341 ming bo'ldi. Torpeda idealni turibdi. Yomon emas. Saqlangan mashina bu ham. Pioner magnitofonlar juda ham yaxshi turibdi. Polik rezina qilingan. Yuvib bozorga olib chiqilgan mashina. Siklopadyovliklari bor. Joyida turibdi hammasi. Qirilgan, chizilgan joyi yo'q mashina. Chunki qilinmagan. Oynalarimizga, bakovlarimizga poratinglar bor. Lamellar qo'yilgan. Chiroqchi mashinasi bu ham. Bu ham shu. Shu ikki bitta. Bu ham chiroqchi mashinasi. Mana pulni o'zida bo'ladi. Ijikar pulitlari bor. Dokumentda muammo yo'q. Yo'q. Generalni xohlagan usulda olaveradi. Qancha so'ralyapti bu? 6200 kelishtirib beraman buni. 6200 savdosi bor. 5600 ga bermaganman. 5600 ga bermagansiz. Bugun 5600 ga qo'ysa chiqadi. Chiqadi. 5600 ga qo'ysa mana mashina olishingiz mumkin. Toza Nexia 1 minasi, maza qilib. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. Telefon nomer mana shu nomerga. Ekranning pastdagi nomerlarga bog'lanishlaringiz 27 60 60 90lik 427 60 60 6 66 66 60 66 ha bo'ldi, tushunarli. Kanaldan uzoqlashmaymiz o'rtoqlar, obuna bo'lib qo'yamiz, bo'lmasam keyingi mashinaga o'tamiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, mana Nexia ko'ramiz. Nexia bir ishqibozlar uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Mana musofirlar uchun maxsus Donus 1.5 motorda mana motor. Xo'p, 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Donus 1.5 motorda aytib o'tdim, konditsioner bor, akkumulyator yangi turibdi mana, yangi turibdi. Changi bilan turibdi. Gidrolika bor, propanda mashina faqat, propanda.
Faralar almashmagan. Tumanga bor, balon holatiga keladigan bo'lsak, ancha xizmatingizni qiladi, yaxshi turibdi. 14lik balon. Yomon emas, ish qilib. Mana 65 talik propan. Dehqonni mashinasi. O'rtoqlar. Damkrat, kluch, hammasi bor, zapaska balon. Hamma tayyor turibdi. Ana bir ko'raylik, necha yurdi degan mashina. Bir ko'raylik-chi. 2 kuruy bo'ldi mana. To'liq 2 kuruy bo'ldi. Salonni ko'rishlaringiz mumkin, yomon emas. Chiroyli qilib, holatda qo'yilgan, richaglar almashgan audio sistemalar ishlab turibdi. Shunga yo'q ekan. Aka, buni kraskasi qanday ekan? Kraskasi radnoy. Radnoy turibdi. Petnos, etnos yo'qmi? Ya boyagi tosh tekkan joylariga qalamchuq bilan tegdirilgan. Qalamcha qilingan-a? Qancha aytilyapti bu endi? Toza ekan kraskasi. Deyapsiz, kami bor. 50 million savdosi bor. Yuqori so'raveradi-da. 45 tepasida kelishib qoladi. 45 ga qo'ysangizlar mana toza Nexia 1 minishingiz mumkin o'rtoqlar. Toza Nexia 1 minishingiz mumkin. Mana eshikda pastiga manshada ozroq gullagan joyi bor. Kraska qilinmagan. Telefon nomeringizni qoldirasiz aka? Raqamni Jonib aka. Telefon raqamini ayting. 88lik 585 23 88. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishlaringiz mumkin. Mana Nexia tozalaridan qiziquvchi do'stlarimiz bo'lsa, mana Nexia. 45 tepasida ketadi. Qayerda mashinasi? Yakkabog'da. Yakkabog'da mashinasi. Demak, kanaldan uzoqlashmaymiz, keyingi mashinaga o'tamiz. 1999-yilda ishlab chiqarilgan mana Nexia 1larda davom etamiz. Arzonlaridan bugun juda ham ko'payib ketdi, bozorga mashina sig'may qoldi. Soni suramlarda mana. Delkor akkumulyator o'rtacha turibdi, gidrolika bor, metan ustanovka qilingan. Mana 100talik metani bor. Faralarimiz yaxshi turibdi, umuman. Bufer hammasi yangi qilindi. Yangi qilindi. Kraskachi? Polo sepilgan mashina. Balon juda ham yaxshi balon, mana shu balon. Mana. Oldi yangi ekan-a. Ikkita oldi yangi. Orqasi sal charchagan balon aka, mana. Ikkita orqasi charchagan balon. Xo'p. Motor qilinganiga 3 oy bo'ldi. Tagi idealni turibdi. Zapaska balon bor. Xo'p. Damkrat kulchi yo'q ekan. Bitta damkrat kulchi qilib olasiz, zo'r bo'ladi. 100talik metan bor. 100talik metan bor. Ha, alishgan joyi yo'q. Top toza kulchi bilan hamma ham. Bo'ldi. Turist 4000 bo'ldi probek. Tarpeda yaxshi turibdi, yomon emas. Mana ko'rishlaringiz mumkin salonni. Stiklopadiya mulklarimiz bor. Polik qilinmagan rezina tashab qo'yilgan. Ha, seksiya qo'yish kerak. Aka qancha so'ralyapti bu? 40 so'm deyapmiz. 40 million savdosi bor. Bermagan narxingiz bo'ldimi? 36 millionga bermadi. 36 millionga naqdga bermadingiz. Mashin lubbi, lastini xohlagan mashinadan gonka qiluvchi bemalol. Motorga 100% jo'l. Lastini ana poyga qo'yishlaringiz mumkin. Qo'yaveramiz. Hamma yoqqa javob. 100% jo'l. Toshkent nomerida turibdi, Davrensman. Generalni. Xohlagan paytda shunda generalni shunda taklif qo'yaveramiz. Xohlagan usulda taklif qo'yaveramiz. Hamma yangi qo'yilgan. Hammasi yangi qilingan ekan. Qanchadir o'tib berasizmi buni? Bozor necha pul qilyapti? 36 ancha bilmayman, 38 yo'qmi? Galashon 40 yo'qmi? Demak, 37 ga to'g'ri kelarkan-da. 37 ga mana Nexia ko'rishlaringiz mumkin. Telefon nomeringizni aytib o'rasiz. 99lik 955 78 15. Mana shu nomerlarga 05 ha? 15 bo'ldi, 15 dedim. Mana shu nomerlarga bog'lanishlaringiz mumkin mana Nexia. 99 mıydı? Bir mara kurdum, 99 idi. 99. Kapat mara kırma, yan yapıyordu. Şahır sabızdı ki mi? Şahır sabızdı. Şahır sabız maşinası. Kanalda uzak maşinemiz, kengi maşini kutamız.
2002 yılda ishlab chiqarilgan mana mashina ko'ramiz, savdo bo'lyapti mashina. 2002 yılda ishlab chiqarilgan mashinamiz. Chiroqchi mashina bozorida turibdi mashina. Eslatib o'taman. Qancha so'ralyapti bu? Yopiqmi? Qancha so'rayapsiz aka? 26 so'rayapti. 26 so'rayapsiz ha? Bermang. Qilingan ham bo'lsa 6 7 bo'l, motor nima qilgan bu? 35 so'ralyapti. 35 deyapti. 35 aytilyapti ha? 26 so'rayapsiz, bermayapti. Ana donus 1.5 motor konditsioner bor, lekin ishlaydigan qilishi kerak. Ochib qo'yaveraman men. Xo'p, akkumulyator o'rtacha turibdi, yomon emas. Yashilchasi yonib turibdi. Qancha xizmat tez qiladi? Gidrolikka qilinga, metan bor. Muhimi metan bor ekan. Akkumulyator faramiz yaxshi turibdi, yomon emas. Tumanka bor. Balon holatiga keladigan bo'lsak, sakadiskada balon, joski balon qilinga. Kimni? Joski balon qilingan ekan. Sakadiska olib tashlash kerak. Yopiqmi aka bu? Ochora. Chirgan joylari yo'qmi? Yo'q, yo'q. Chirgan joylar zapaska bor. Bitta diskga qo'yish kerak ekan. Yaxshi turibdi yiliga nisbatan. Demokrat kuluch hammasi bor. Metan 80 talik metan adashmasam. 100 talikmi metan? 100 talik metan bor. Xo'p, qani ko'raylikchi. Qancha yurib qo'ydi bu mashina? 696 000 bo'ldi probek. Mana salonni ko'rishlaringiz mumkin. Poli qilinmagan rezina tashab qo'yilgan. Siklopada umidlarimiz joyida turibdi. Bagajlari bor, dokumentlari bor. Muammo bo'lishi mumkin emas. Aka kraskachi? Kraska bo'lgan. Chaqachuqqa pitno bor. Chaqachuqqa pitno bor. Oyoqdan, bu yoqdan pitnosi bor mana. Ko'rishlaringiz mumkin. 26 so'rab turibdi. Ha, 26 so'rab turibdi. 27 naqd qilsa berib yuborasizmi? O'g'ri deyman. 27 kamlik qiladi, ha? 27 tepasida so'raversin bo'lmasa, ha? 30 30dan baland atrofi. Ha, 30 lar bu 30 lar kelishib qolsa kerak menimcha. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 90lik. 90lik? 870. 870. 37 36. 37 36. Mana shu nomerlarga bog'lanib olishingiz mumkin. Mana mashina. Qayerda mashinasi aka bu? Shahrisabz mashinasi. Mana Shahrisabz tuman mashinasi. Ekran pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Kanaldan uzoqlashmaymiz. Bir donadan like bosib, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishingizni so'rayman. Demak, keyingi mashinaga o'tdik.